aqshda -e immigratsiya qonuni kuchaytirilganidan beri noqonuniy muhojirlarga qiyin bo'ldi reydlar kuzatuvlar va ta'qiblar ularni advokatlarga murojaat qilishga majburlamoqda kaliforniyadagi bir katolik cherkovi immigratsiya masalasi bilan shug'ullanuvchi yuristlarni to'plab bir haftada bir marta hujjatsiz immigrantlarga bepul yuridik maslahat soatlari uyushtirgan so muhojirlardan ko'plab savollar olamiz masalan ular qo'lga olinsa nima qilishi kerakligini bilishni istaydi deydi advokat yanera lemus layola yuridik maktabi ham bu loyihada qatnashadi mijozlarga bepul yoki arzonroq xizmatlar ko'rsatiladi Jorge Ramirez amerikaga Guatemala'dan 20 yil oldin kelgan haligacha hujjati yo'q amerika imkoniyatlar mamlakati qattiq mehnat qilsangiz murodingizga erishasiz biroq ishlash o'qishga ruxsat bo'lishi kerak deydi u noqonuniy muhojirlar so'nggi kunlarda vashingtondagi voqealarni yaqindan kuzatmoqda kongress va prezident tramp sobiq prezident barak obama ma'muriyati yaratgan daka dasturi taqdirini muhokama qilmoqda dastur bolaligida amerikaga noqonuniy olib kelingan muhojirlarni deportatsiyadan vaqtincha himoya qilib kelgan edi tramp dasturni tugatmoqchi kongress uning o'rniga qonun qabul qilmoqchi biroq qonunchilar oq uy bilan hozircha kelisha olmayapti salvador nikaragua gaiti va sudandagi mojaro va tabiiy ofatlar paytida aqshga keltirilgan muhojirlarga berilgan himoya maqomi ham yaqinda bekor qilinishi kutilmoqda odamlar hayajon qo'rquv vahimada deydi cherkov xodimi elli idalgo uning aytishicha ko'p oilalarning maqomi aralash masalan aqshda tug'ilgan farzandlarning ota onasi hujjatsiz bo'lsa-da, umrining asosiy qismini amerikada o'tkazgan ularning taqdiri ham mafhum. odil ro'zaliyev vashington